Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, shoshilinch xabar. Minsk aeroportidan Uzairways samolyoti uchish-qo'nish yo'lagidan chiqib ketgan. Sputnik Belorussiya xabariga ko'ra, bunga kuchli qor yog'ish va qor bo'ron sabab bo'lgan. Uzbekistan Airways milliy aviakompaniyasi Airbus 320 samolyoti Toshkent-Minsk yo'nalishi bo'yicha qo'ngan, biroq boshqaruv vaqtida uchish-qo'nish yo'lagidan chiqib ketgan. Samolyot bortida 115 nafar yo'lovchi bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, jarohatlanganlar yo'q. Aziz kanalimiz kuzatuvchilari, kanalga obuna bo'ling va eng so'nggi xabarlarni o'tkazib yormang.